Erkak kishi qilishi mumkin bo'lgan eng katta xato, bilasizmi nima? O'zini ayolini sindirishga harakat qilish. Ayol singan xonadonda u shunchaki mavjud, lekin u yashamaydi u yerda. Uni kulgulari yo'q endi. Uni yonib kuyishlari, hazil huzullari yo'q. Oilaga, farzandga, eriga beradigan o'sha kayfiyat yo'q. Ha, u aytganingni qiladi. O'tirsang o'tiradi, tursang turadi, hamma aytganingni qiladi. San g'alaba qozonding-u, lekin negadir o'zing ham bu narsadan baxtli emassan. Ayolni sindirib g'alaba qozonib bo'lmaydi. Aslida ayolni ustidan g'alaba qozonishi o'zi noto'g'ri. Chunki ayol bu sani yoningda yordamchi. Yordamchini sindirib san hayotingni qanaqa qilib o'nglashing mumkin? Ayolga imkon ber. Gullashiga, rivojlanishiga, o'sishiga yordam ber va kuzat oilangdagi farzandlarni kayfiyatini, sani o'zingni kayfiyatingni, oiladagi muhitni, hammasini kuzat. Esingda bo'lsin, kuchli ayollarni oldida kuchsiz erkak bo'lishi mumkin, lekin hech qachon kuchli erkakni oldida kuchsiz ayol bo'lmaydi.